Assalomu alaykum, assalomu alaykum kanalimizning qadrli obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi akalar, ukalar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, barchangizga bugungi kun xayrli va barakotli o'tsin. Bugun hafta kuniga seshanba, 2025-yil 2 dekabr. Biz videolarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani arzonchilar, оптом chilar yig'ilgan qishloq, o'sha mashhur qishloq Tepaqo'rg'on qishlog'i arzonchi bolani oldiga kelganmiz. Bayramjon, tuzumsiz. Arzonchi bola Diyorbek, bormisiz? Charchamaysiz, ko'p turibsizmi? Olib kelib oldingizmi? Qo'ylar xudo xolasa narx arzonlari keldi. Qayga qaramay 5,5 6 bo'lyapti-yu. Bizda 5 tepasida bugun. Narxni sindirasiz bugun. 5 tepasi narx sindiram bo'g'oz qo'ydi 5 million tepasida. Pasog'onda ham chiroyli pastda qo'yib beradi. Gap yo'q, arzonchi bola. Xudo xolasa qo'ylar zo'r olib keldi. Qirg'iz yopildi, Bayramjon. Xudo xolasa mana qo'ylar oxirisini olib kelib oldik. Xudo xolasa narxini chiroyli qilib qo'yib beraman. Chiroyli qilib Odamlar qo'yib ulgurib berasiz. olishi olsin. Qirg'iz xotirjam yopildi. Bugun aksiya qilasiz narxlarni. Narxi qirg'iz yopilib ketdi, baland emas. Narxini o'ta arzon qo'yib beraman. O'ta arzon qo'yib berasiz. Oxirgacha ko'rib tursin, 4 milliondan ham bosib qo'yib beraman. 4 milliondan ham chiqadi Pullar xolasa. ko'rsatadi. Mana qadrli obunachilar, bugunga mana puli arzon, sifatli, puli arzonroq bo'lsin degan obunachilarimizga mana arzonchi boladan kashtan sifat variantlarida mana bo'g'oz qo'ylar, mana bu dumbalarni ko'rib turibsizlar, qadrli obunachilar, kichkina qo'ymas, o'ziga yarasha mana obunachilar va xolasa Boshlarni ham ko'rib qo'yaman. Ikki tishi ham bor ekan mana. Ikki tishdan 8 tishgacha. Ikki tishdan 8 tishgacha. Xudo xolasa videolarni qilib tashlab beraverasiz aloqaga chiqqan obunachilarimizga. Uchta olish odamni to'rtdan tashlab beraveramiz. Xolos telefon qilgan obunachimiz ish bitadi, obunachilar, mana xolosa qo'ylarimizni yaxshi variantlari. Narxida hamma gap, narxi arzonlari yetib kelgan. Kashtan sifatlari mana dumba oshlariga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Yelin tashlab qolibdi aksariyati. Hammasi bo'g'oz Diyorbek bo'ladi. Birinchi buning ichida bitta ikkita qisiri bo'lishi mumkin. Tekta qisiri bor. Ha, bitta To'ppa ikkita to'g'ri. bor, endi qochmagan bo'lishi mumkin. Ha, o'shani aytib o'tib ketish Lekin kerak. hammasi ushlab ko'rmay, yelini bor. Hammasini yelini Ha, ko'chib endi qolgan, xudo xohlasa uyaltirib qo'ymaydi. Bitta ikkitasida yo'q lekin, Bahramcha o'sha bitta Ikkitasida ikkitasi qolsin bo'lmasdi. desam qolaveradi. Gap yo'q. Bular qachon yetib keldi, Diyorbek? Bular Bahramcha 2 soat bo'ldi yetib kelganiga. 2 soat bo'ldi yetib kelganiga. Yeb ichishlari sinovdan o'tdimi? Yeb ichlar sinovdan o'tdi. Yeb ichishlari sinovdan o'tibdi, xudo xohlasa. Mana qadrli obunachilar, necha partiya qo'y chiqarib berasiz bugunga? 2 partiya, Bahramcha. 2 partiya. Narxi bomba har doimgiday. Layk bosib obuna bo'lgan odamga qo'lga narxdan ichidan o'tib beraveraman. Gap yo'q, Diyorbek. Kanalimiz yangi, obuna bo'lib turing. Xudo xohlasa narxini yo'lda qo'yib beraman. Xudo xohlasa 5 million pasti chiqadi, bo'g'oz qo'yib qolmadi. To'ppa to'g'ri, Diyorbek. Xudo xohlasa bitta qo'y olishyapmiz demas, ikkita qo'y olishyapmiz deb olishyapmiz. Xudo xohlasa qo'yib beradi. Gap ikki, yo'q. uch oyda. Bittaga ham, ikkitaga ham aloqaga chiqaverasizlar. Bitta bitta qo'y ham sotilaveradi, aloqaga chiqasiz, доставка sini qilib berasiz. Xudo xohlasa. Qo'ylar, dumbalari ham o'ta chiroyli qo'ylar. Bitta ikkita dumbasi osilgan qo'ylar yo'q umuman. Hammasi mana dumba boshlariga e'tibor berib qo'yasizlar. Qo'yni sifati va xohlasa yaxshi darajada mana. Qadrli obunachilar. Nechta endi birinchi partiyamizga, Diyorbek? Birinchi partiyamizga 19 ta, Bayramjon. 19 dona soni. Xohlasa yosh oyliklari qanaqa endi bularni? Yoshlar, Bayramjon, birinchi qorin, ikkinchi qorin, uchinchi qorin, to'rtinchi qoringa. Hammasidan bor, hamma variantidan Endi bu- bor. To'rt tish deb aniqlash kerak yo'q. To'ppa to'g'ri. 8 tishi ham bor. Mana ko'rsatdim, ikki tishi ham bor-da. Ikki tishini ham ko'rsatildi, to'g'risi. To'g'risini aytib sotaverish kerak. Mana 6 ta, 6 tish ekan. Mana. 4 ta. 4 ta. Hamma variantidan bor ekan, ha. So'raman mana. Mana 6 ta. Mana buni ham ko'rsat. Mana qadrli obunachilar, buni yashiradigan Sakkizta joyi ekan yo'q. mana. 8 tasi ham bor. Sakkiztasi Ikki tishidan 8 tishigacha olaverasiz. Hammasidan bor. Qo'lni qo'ydi qaranglar. Lekin qo'ylar 8 tishi bo'lsa ham baribir yelkincha tug'averadi. Xolasa chiroyli bolani beraveradi. Xudo xolasa borib narxi yo'lida. Narxi bomba. Bitta ham bunday qo'zlar ham 3,5 dan chiqyapti-da. 3,5 dan chiqyapti. Qo'zi narxida chiqarib ber ekansizda bo'g'ozlarda. Bahramcha 4 million 700 mingdan qilib beraman. 4 million 700 4 mingdan. million 700 mingdan доставка sini Samarqandgacha qilib beraman. 4 million Bir 700 joyga mingdan. bo'lsa 4 million 700 dan Samarqandgacha qilib beraman. Samarqandgacha qilib berasiz. Diyorbek, bo'ylarini nechiga beramiz endi buni? O'lchaveramiz. Bo'ylarini o'lchab beraylik. Keyin savdolashaveramiz, xudo xolasa, chiroyli qilib. Obunachilar, qo'ylar pasht hammasi bir xil ekan. Eng kattalardan boshlaylik, Bahramjon. Yerdan balandligi 86 85 da. 85. 85. Shu, любой ekan. Mana. Xotirjam mana shu metrga ko'rib olaverasizlar. Ko'rib olaversin mana. 82. 80 plus. 80 plus. Kichkinasidan Kichkinasidan bitta o'shangchi. Mana. Pasht hammasi bir xil ekan u. Ha, kichkinasi ham pashti 80. 80. Buni ichida 75 lik qo'y yo'q, Bahramjon. 75 lik qo'y yo'q. Nechiga olishaveradi endi? Aniqlashtirib ketaylik. 80 plus minusga olishaveradi. 80 plus Pastda ham bor. 80 pastda ham bor, lekin aksariyati mana qadrli obunachilar o'zlari ko'rib turibsizlar. 80 plusga olaverasizlar, xudo xolasa. Hech qachon uyaltirib qo'ymaydi. Mana bitta qisir qo'yimiz bor, aytib o'tib ketaylik. Ha, bu mana qadrli obunachi dumbasi osilmagan ekan. Tishi 6 ta. Yosh varianti Tishi ekan. 6 ta mana. Yaxshi qo'y ekan bu ham. Buni endi yemga Qarovsiz qolgan ekan ha qo'y ha jicha. Endi bu jun olingan uchun unchalik bo'lib turibdi. Juni bilan o'zi katta qo'y-da. Ha, juni olingan varianti. Yemlayman degan odamga ham beraveramiz. Hop. Qo'chqorga qo'shaman degan odamga ham beraveramiz. Buni narxini bor oxirida bomba qilib beraman. Oxirida aytasiz buni narxini. Bularni Diyorbek 19 ta dedingizmi sonini? 19 tasini bir yerga olaman degan obunachilarimizga necha puldan qilib berasiz? Xayrini qilib, chiroyli qilib Qo'lni beraman. 5 million past bo'g'oz qo'yib qolmadi, 4 million 600 dan ketadi. 4 million 600 mi? 4 million 600 olsin. Diyorbek 4 milliondan. Nima deysiz? 4 milliondan. Narxni bir narxni sindiring bir Diyorbek bugunga. 4 milliondan. 3,5 milliondan qo'zi qo'yapti bunday. Bu 30 ham chiqmaydi ha. 100 mingdan qo'shib berishadi. 4 million 100 ming so'mdan. 4 million 100 ming so'mdan. Endi buni qirg'iz bekildi, biz ham narxi 5 million desam ham ketadi. Mana shu endi. Kanalda rivoji uchun arzon qo'yapmiz. Bizni kanalimizda doim arzon chiqargansiz qo'yiladi. Arzonchi bo'ladi, nomingiz chiqdi sizni o'zi. Xohlasa mana 4 million 600 mingni olsin, dastlabkisi Samarqandga chiqib beraman. Lekin mana shu boz qo'yiladi, masalan. Mana shu qo'yiladi 5,5 6 da o'zimiz ham sotyapmiz-da, barham. To'g'ri. Prosta optim kelgani uchun aytyapmiz. Optim kelgani uchun narx sindirib beryapmiz. 5,5 6 xotirdan sotyapmiz anaqa. Optimiga toza kashtan qo'yiladi. Obunachilar mana. Qo'ylar qarang. Men so'rolmaydan qilib bitta narx ayting, obunachilar ham mazza qilsin, baqib rahmatini aytsin. 4,5 milliondan 4,5 milliondan dastlabki Samarqandgacha ketaveradi. Dastlabki Samarqandgacha. Diyorbek tavakkal mana. Diyorbek oldi qochchisi yo'q, 43 dan pul berishadi hammasiga. 43 dan kam Bahramjon dangal. 43 dan berishadi Diyorbek. To'g'risi gap 43 dan past dangal, past ol. 4,5 5 pastda. Siz arzonchi degan nomingiz bor-da, Diyorbek nima bo'lsa ham. Qolganlarga qarab baho chiqarmaysiz, o'zingiz qo'yingizga baho chiqarasiz. Xotirjam qilsin. Qirg'iz bekildi. Narx-navo bundan bog'i ko'tarilib bo'laveradi. Ishonmasam mashg'ulotlar keyingi hafta 5 million qo'yamiz. To'g'risi gapda. Narx ko'tarilyapti endi. Narx ko'tarilyapti. Ulgurgan olsin mana 4,5 milliondan. 4 million 500 ming so'm. 4,5. Diyorbek, buni bo'larini gapiring endi. 4,5 demang, siz yana tushib bering obunachilarni. Kanal rivoji uchun kanal yangi. Like bosib obuna bo'lib qo'ysin 44 dan mana. 44 dan qayerini qilib berasiz yana bundan keyin ham? Xayr emas, kamini qilib beraman. Qanchadan kami? 43 4 million 300 ming so'mdan qadrli obunachilar. Oxiri mana sindirdilar va bu narxni ham aytdim-ku. Kanalni kuzatishda davom etasizlar, xudo xolasa oxiri beradi buni qo'ylari. Mana qadrli obunachilar, bo'yi 80 plus. Qo'y bermay qoldi qaytib. Bu qo'yni qarang. Yuzlariga ham e'tibor berib qo'yasizlar, qadrli obunachilar. 4 million 300 ming so'mdan ketaveradi. Bahramjon. Pulim ozroqdi, pensioner odamman, duo qilib qolmasa 4 milliondan 4 ta chiqarib beradi. 4 milliondan 4 ta chiqarib beradi ichida. Chiqarib beraman, duo qilib qo'ysa bo'ldi. Gap yo'q, barakasini bersin sizga ham. Mana qadrli obunachilar, bunaqa narx bo'lgan yo'q, to'g'risi. 4 million so'mdan ham ichidan 4 ta qo'y chiqarib beradilar. Beradi Bahramjon 43 dan. Mana qadrli obunachilar. Bolasi ham 4 million. Mashaqqa o'tkazaylik bitta-bitta. Mana, xotirjam ko'raverasizlar. Bahramjon, videoni menga qarating. Bu qo'ylar xotirjam tug'adigan bo'lsa bor, 6 million narxi. Hozir 4 million 300 dan optimiga o'ta arzon bo'ldi. 4 million 300 dan 4 gap million yo'q. 300 dan o'ta arzon bo'ldi. Tanlab olaman degan obunachilarni necha puldan qilib berasiz? Xo'sh, 4 tadan ag'da olsa 4,5 milliondan tanlab olsa. 4,5 milliondan ketaveradi. 4 tadan ag'da olsa. 4 tadan ag'da olishsa. Barakasini bersin qadrli obunachilar. Mana 4 million 300 ming so'mdan optimga olgan obunachilarimizga 19 dona soni. Optimiga narxi 4 million 300 dan. 19 tasini olaman degan obunachilarga. Menga kelib olib mana bunday zo'rini ushlab olib. Buni 4 million 300 ming beraman deb boshim tortish olmas ular. Ya bo'ldi, gap yo'q. Tushunishdi o'zi. 4 million 300 ming so'mdan 19 tasi qadrli obunachilar. 4 tadan 5 ta olaman degan obunachilarimizga 4,5 milliondan ketaveradi. Dastlabkilarni qayergacha qilib berasiz, xudo xolasa? Samarqandgacha. Samarqandgacha qilib berasiz. Hammasini oldim desa bor-ku, qo'lni beraman. Navoiygacha qilib beraman. Navoiygacha gap yo'q, barakasini bersin. Xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarimizni ekranda qoldirib ketamiz. Xudo xolasa 4 million so'mdan ham buni ichidan qo'y chiqadi. Qadrli obunachilar, o'ylanib o'tirmay pullaringiz bo'lsa ham telefon qilaverasizlar, ish bitadi. Mash qo'ydi bor-ku. Qanchaga berasiz buni? Obuna bo'ldim, like bostiraman desa bor-ku, 3 million 800 ga beraman. 3 million 800 ga ketaveradi. 6 tish tishi, ha? Tish 6 ta. 6 ta yosh variantida. Prosta tay junini olib qo'yishibdi bu qo'yni. Buni qurvolliqda baxsh Bashardan bo'lsa xotirjam 6 ga sotishadi. 6 dan ham o'tadi. Xudo xohlasa. Suyagi katta variantlardan ekan. Mana shu qo'ylar bilan bo'yi teng mana. Просто так juni olingan xolos. Xotirjam 3 million bo'yda qilaveradi. Xolos aloqaga chiqaverasizlar, ish bitadi. Telefon qilib obunachimizdan. Baribir sariq qo'ylar udordan bor. Ikkinchi partiyamiz ham bor, Ulardan xolos. Zo'r qilib qo'yib beramiz. Gap yo'q. Biz ikkinchi partiyamizga o'taveramiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Mana qadrli obunachilar, ikkinchi partiyamizga mana bunday noyob variantlardan yetib kelgan ekan. Diyorbek, ular terib shekilli hammasini. Xolasa mana chiroyli oq oqi ham bor ekan mana qadrli obunachilar, bo'lakchasi ham shu. Soni nechta ikkinchi partiyamizga? 6 dona, ozgina, sozgina. Bitta obunachimizga da xolasa qo'ylar turishini ko'ryapsizlarmi? Toza variantlardan da xolasa chiroyli. Basharalarni bir oq qo'ylarni. Hammasi bo'g'oza bo'ladi ham. Hammasi bo'ladi, Bahramjon. Mana shuni ushangchi bitta. Oq tushachi? Shu vaqtda. Bitta ko'rsatib o'tib ketaylik mana shu qo'yimizni. Mana qadrli obunachilar, dumbalarga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Tishi ikkita ekan, ha? Ikki tish ekan bu qo'yimiz. Sifat zo'r qo'ylar. Yaxshi variantlardan mana. 2 tish, 4 tish, 6 tish Bahramjon. 6 tish kelsa, 8 tishi yo'q buni ichida. Yo'q, bular ishlar Bahram asosan 6 tish. Asosan aksariyat Bitta, ikkita, 6 to'rt tishi tish. bor xolos. Qolgani 6 ta. Bitta 2 Soni tish. 6 dona. Bular qachon yetib keldi, Yorbek? Bular ham mana shular yetib keldi. Billa yetib kelgan. Ha, bular bilan billa keldi. Bu отдельно partiya qilaylik Ha, debsiz-da, bu u o'zi chiroyliroq bular variantlardan отдельно ekan, xudo xolasa. Sayriq qo'y olaman degan obunachilarimizga mana bir partiya, 6 dona bitta obunachimizga. Yosh oyliklari 6 tagacha ekan, aksariyati 2 tishi ham bor ekan, mana oq 2 tishi ekan. Oq 2 tish. tish. Bo'ylari nechiga beramiz bularni? O'lchab beramiz. O'lchab beraylik, yo'qolsa bo'ylarni aniqlashtirib o'tib ketsa yaxshi bo'ladi. Yerdan balandligi qadrli obunachilar 80 plyusda. 83. Mana. 83. Qo'lni qo'ymayapti degandek, qo'lni ham Mana qo'ydi. 83 santimetr. 80 ga olib olsin, Bahramjon. Mana shuni ham o'lchab beraylik keyin. Shu. 81 ekan. 80 plyusga olishaveradimi? 80 ga olishaversin. 80 ga olishaveradi. 80 dan bir ikki ham chiqsa kerak. Ol. Oqamjak omalay chiroyli qo'y ekan u yuzini qaranglar. Va Xolasa qo'y qilib olib yuraman degan obunachilarimizga Ko'ryapsizmi? dumboshlarga bir e'tibor berib qolsinlar, xudo xolasa chiroyli variantlarda. Diyorbek bularni bo'yini aytdingiz, yoshini aytdingiz. Puli qancha bo'ladi bu puli? Bularni puli Bahramjon mayda shuda qilmaymiz. 5 million 100 dan ketaveradi. 5 million 100 dan 5 ketaveradi. million 100 dan oldim degan odamga Samarqandga yetkazib beraman. 6 ta bo'lsa ham yetkazib beraveraman. Samarqandgacha yetkazib berasiz. Ketaveradi. 5 million 100. Buni 5,5 demang. Obunachilarga mana. Narxini yengil qilsangiz yaxshi ketadi, yengil ketadi xolasa. Qadrli obunachilar, 6 dona 5 million 100 ming so'mdan necha pul o'tib berasiz obunachilarimizga? Bahramjon o'zi yaxshi qo'yildi u. Endi siz arzonchi degan nomingiz bor, Diyorbek. Qo'lni beraman, bo'pti. Arzon bo'lsa, bu arzon bo'lsa 5 milliondan ketdi mana. 5 milliondan mana 5 qadrli milliondan. obunachilar. Lekin 5 chiqay deb bermaydi 5 milliondan. Olishsin mana 5 milliondan. Teng bo'ldi, rangi ham sariq. Sap sariq odam. Mana toza variantlardan xudo Yuzlarini xolasa. ham qara, tiniq qo'yildi. Mana shu qo'yga men ham ishqiboz bo'ldim, to'g'risi. Bo'lakcha variantidan olib kelibsiz. Xudo xolasa qo'ylar narxi ham xudo xolasa yo'lda bo'ldi. Like bosib qo'ysin. Xudo xolasa arzon chiqarasiz, arzon ketadi Diyorbek. Sizni qo'ylaringiz doim kanalda o'ta tushib arzon bo'ldi ketadi. Bahramjon. Birinchi partiya ishonaveram. Birinchi partiya ham bomba qildingiz endi. Bularni ham bitta bomba qiling oxirida endi. O'zi 5 ta yaxshi Sinsin bir. bo'ldi-ku. Diyorbek, Ha, otangga rahmat deysinchi. Bo'pti Bahramjon. Like bosib obuna bo'lib qo'ysan 49 dan. 49 dan Samarqandgacha barakasini ketdi bersin. Samarqandgacha ketaveradi qadrli obunachilar. Ketdi 4 million 900 ming so'mdan soni 6 dona. O'ta arzon bo'ldi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa telefon qilgan obunachimizni ishi xotirjam bitib, ag'ag'a o'tib ketadi. Mana yuzlarini ham ko'rib turibsizlar. Shunaqa qo'ylikcha dumbalarni ham ko'rsatib o'tib ketaylik. 4 million 900 ming so'mdan Samarqandgacha dastavkasini qilib beradilar. Xudo xolasa mana shu bolaga telefon qilasizlar, arzonchi Diyorbek buni nomi. Xudo xolasa Bahramjon bu partiyani, mono partiyani oldim desa hammasidan bor-u. Chiroyli qilib o'tib beraman. Yana o'tib berasiz. Qo'shib olsa, ha. Bonuslari ham bor mana. Ya, gap Vodiyga yo'q. bo'lsa bir ikki mana yem ham qo'shib beraveraman. Gap yo'q. Yem hashagi bilan ham jo'natib beraverasiz. Silos desa silos ham qo'shib beraveraman. Gap yo'q, qadrli obunachilar. Haqiqat Olish bugun olsun. aksiya narx oldi. Shoshilamiz, telefonda nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. 24 soat ishlaydi. Mana shu bolada xolasa chiroyli qilib ishlang deb bitirib beradi. Diyorbek yana olib kelasiz, bundan ham arzon qilib chiqarib berasiz, xolasa obunachilarimizga. Like bosib obuna bo'lib turinglar. Obuna bo'lmayapti ko'pchilik, obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa arzon o'ylar bizda bo'ladi. Bahramjon kanalida. Kanalda bo'ladi. Like bosib. Xolasa qadrli obunachilar aloqaga chiqaverasizlar. Bu ikkinchi partiyamiz, xudo xolasa bundan Shu chiroyli oxirgi partiyamiz. chiroyli variantlarga yana olib kelib beramiz, xudo xolasa. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, ishlaring bitadi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.